Siz bir kun Minecraft o'ynayapsiz va to'satdan zerikib qoldingiz. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Felix Minecraft. Bugungi videomizda sizlarni zeriktirmaydigan modlar bilan tanishtiraman. Qulayroq o'tirib oling. Birinchi mod. Bu Mercury Furniture, ya'ni stullar modi. Men sizlarga top 10 modlarni ko'rsataman. Bu stullar modi. Bu modlar qaysi versiyaga tushadi desangiz, bu modlar 1.16.5 uchun videoni oxirigacha ko'ring. Mana unday qo'yib buni katta qilsangiz ham bo'ladi. Va mana unday o'tirasiz. Mana shunday. Xullas bu seriallar uchun kerak bo'ladi. Mana shu birinchi modimiz. Ikkinchi modimiz esa qurol modi. Ikkinchi modimiz mana. Qani akem. To'g'rilik. Controls. Pick block. I'm old. Reload. Xullas buni o'zingiz o'rnatganda shuni bo'lasiz. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, men bu modni qayerdan olishni aytib o'taman. Xullas shunday. Va keyingi modimiz esa bu hayvonlar modi. Mana shunday hayvonlar qo'shib beradi. Hozir mana u naryoqda qarg'a uchib yuradi. Mana shunaqa hayvonlarni qo'shadi. Bu gul ekan. Qani? Mana do'stlar. Burgut. Armi pashsha. Mana bu yerda delfin ham chiqib qolsa bo'ladi. Delfin bor. Mana shu yerda bitta yakka shoxma bor, snake. Mana ilon bor. Shu bo'ladi. Ilon ekan. Suvga cho'g'ran. Suvda qana bo'ladi. Snake ekan bu. Snake. Ne suvda cho'g'ran. Ilon ekan. Agar bularni Minecraftga qo'shganda sizlarni 1 minut ham tirik qo'ymas. 1 minutda. Xullas, keyingi modimiz esa bu Biome Oplancy. Bu mod sizlarga har xil joylarni qo'shib beradi. Mana Biome Oplancy'ni narsalari. Mana shunday narsalar qo'shib beradi. Va u biomlar ham qo'shib beradi. Biom. Bu menimcha yo'q bu. Xullas, keyingi modimiz esa bu First modi do'stlar. Bu mod nima qiladi desangiz, F6 tugmachasi bilan tagingizni ko'rsangiz bo'ladi.
qanday zo'r tagimni ko'rib bu mod bilan mana qarang. Qaranglar, mana u qilichcha mana aytdi. Mana shu yerda bunday turib mana nazariyat qilichni olamiz mana. Ana ko'rdinglarmi mana qilichda? Mana bunday qilsanglar. Mana onaga bunday animatsiya bo'lar ekan. Uzr qochyapti. Olsangiz mana u F6 tugmachasini bosib o'z holiga qaytarib qo'ysangiz bo'ladi. Mana F6 ni bossangiz bo'ladi. F6 ni bundan hech qanday sozlamaysiz. Mana u joydan custom control qilmay add buton qilasizlarda keyin mana ularga nomini yozasizlar, keyin maytdan qaysi tugmani tanlaysizlar mana. Mana shu yerda. Mana shu yerda F6 ni tanlasanglar tanlaysizlar. O'chirib olmaysizlar faqat. Menda borligi uchun o'chirib oldim. Ko'ryapsizlarmi? To'xtanglar. Doim setday. Mana. Ketdik mana sigir yana mana. Mana sigir F6 ni bosasizlar mana. Mana qochyapti. Ko'ryapsizlarmi? Mana keyingi modimiz esa bu moda do'stlar. Bu narsalaringizni animatsiya bilan yerga tashlaydi. Mana shunday mod mana. Bossangiz tashlaveradi mana. Yana buni 1 2 3 4 5 6 6 o'sha Q tugmasini bosib 6 gacha qo'yasiz va otsangiz uzoqqa ketadi. Bu markada qishloq bo'ladi. Keyingi modimiz esa bu mayda esimdan chiqib qoldi. Chanik animator do'stlar. Bu chanik ochishda sizlarga chiroyli animatsiyalar bilan chanik ochib beradi. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana shuni ketaveramiz. Mana chanik ochiladi. Mana shunday. Keyingi modimiz esa do'stlar F-Force Building degan mod. Bu mod esa bloklarni tez imperiya qurishingizga yordam beradi. Men bu modni qaysi tugma bilan ochilishini bilmayman. O'zingiz xullas nimadir qov bo'lasiz yo unutmasangiz ham bo'laveradi. Bizning 9-modimiz shu edi. 10-modimiz esa hozirgi modimiz esa Lost bu Lost City modi mana. Bu mana klaslarda keyin bu turib don qilamiz. 2 bo'ldi. Mana keyin donni bosib turib shunday mirdi yaratsanglar o'zi kirib ketadi. Hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan Felix Minecraft bo'ldi. Keyingi videoda ukam bilan video olamiz. Hammaga xayr.